Judayam chiroyli ekan. Ko'nglimdagidek narsa bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Sizga Al-Fajr Premium Brand kompaniyasidan tabiiy teridan tayyorlangan premium joynamoz. Rahmat. Kompaniyamiz Ro'zaga oylariga. Albatta. Bitta unpacking qilib emotsiya olsak bo'ladimi? Alloh rahim. O'zini shunaqa eksklyuziv pechatlari bo'ladi. Har bir joynamozga alohida pechatli va alohida qo'l mehnati yordamida tayyorlanish bo'ladi. Qo'l mehnatmi? O. O, dahshat. Bu teriga qilingan. O, dahshat. Cho'tka ekan u. Qo'lingizga yetib kelguncha полностью 40 kun va unga yaqin muddat davomida o'shanish jarayonlaridan o'tadi. Tuk to'kmaydi va yoqimsiz hidlar chiqarmaydi. Faqatgina sizda bo'ladi. Bo'lishi mumkin emas. Rahmat e'tiboringlar Sog' uchun. bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Gap bo'lishi mumkin. Zo'r ekan haqiqatdan. Hozirda issiqlarda ham o'zidan hid chiqarmaydi. Bolalarga, Yo'q, shu yo'q, mushularga ham umuman allergiya bermaydi. Rahmat. Kiringlar uyga. Rahmat. Judayam chiroyli ekan. Ko'nglimdagidek narsa bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Hurmatli azizlarim, mana shu 2 oyga yaqin mana shu joy namoz, mana terilarni qaranglar, toza teridan bo'lgan shunaqangi chiroyli narsalarni ro'za, Ramazon oylariga Hadya qilsangiz. Hadya qilinsa qandoq chiroyli ekan. Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik man o'ylab olib kelibsizlar, Salomat rahmat. bo'ling. Yotgan ro'za ayyomlari, bahor ayyomlari muborak bo'lsin. Man отметка qilib qo'yaman. Mana hammaga ro'za oyiga shunaqangi shuni qo'l ishi bilan qilingan, toza teriga qilingan mana namozlarni o'qib, nima qilib, juda ham xursand bo'lishadi. Man отметка qilib qo'yaman, aziz muxlislarim. Zo'r ekan.